Assalomu alaykum, qadrli obunachilarimiz. Mana bugun xudo xolasa, mana shu torpedo otimiz sotilyapti ekan. Agar olamiz deganlar bo'lsa, otni manzili Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanida shu Farhod akamizga sotilyapti. Telefon raqamlarini ham qo'yamiz. Otni yoshi 11 yoshda ekan. Baylovdan chiqqan, hozir sovutilishda. Bugun chiroyli qilib sizlarga videocha taqlab beryapman. Otga ishqibozlar bo'lsa, O'zbekistonning qaysi viloyatlaridan bo'lsa ham mana shu ot sizlarga tavsiya etamiz. Kelishtirilgan narxlarda sizlarga kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beradi. Ot yuvosh, hamma narsasi mana hech qanday tepkilaqlar yo boshqa narsa qilgani yo'q. Shu ko'rib turgan bo'lsangiz, boshqa davlatlardan ham ko'rib turganlar bo'lsa, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston ot olamiz, otni ishqibozlar bo'lsa mana shu otni sizlarga tavsiya etamiz. Bemalol olishingiz ham mumkin. Qalinga, unga ishlagan yaxshi ot. Sinovdan o'tkazib bemalol olsangiz bo'ladi. Kelishtirilgan narxlarda. Ekranda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilib, bemalol telefonlar so'rasa, ot egalari bilan otimiz yuvosh. Mana o'zim ham minib turibman. Aytganimni qilib turibdi mana. Like bosamiz qo'ldan kelgancha boshqa guruhlarga tarqatasiz. Shu podishka qilib, videolarni like bosib, chiroyli qilib, ya'ni o'zlaringiz. Mana hamma narsasi yaxshi bo'ldi. Egalarimiz o'zlari mana videoda aytib o'tyapti sizlarga. Telefon qilib bemalol gaplashishingiz mumkin. Rahmat hammalaringizga, like bosingiz. Boshqa guruhlarga ham tarqatib yuboringiz. Rahmat hammalaringizga. Men Babek Farhod, Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanida turaman. Anchadan beri ot bilan shug'ullanaman. O'zim ham ot chopganman. Shu mana shu otni tayyorladik, yoshi 11 da. Torpedo deb ism qo'ydik, lekin hali katta uloqlarga chiqqan yo'q ot. Mana bu yil boqib chiqdik. Qirg'izdan o'tgan vodiydan olib keldim. Oluvchilar bo'lsa, sotaman. Hozirda necha yoshda? 11 yoshda. 11 yoshda. Agar mana do'stlar, mana shu otimiz sotilyapti, oluvchilar bo'lsa, Sirdaryo viloyati Sayxunobod tumanida Farhod akamiz sotyapti. Ular 11 yoshda degan. Telefon nomerlarini aytaman, keyin yozib chiqarib qo'yasan tepasiga. Bo'yi 1.80 balandligi. Suv oshot. Balandligini ko'ryapsizlar o'zlar. To'rt oyog'i ham butun, hammasi yaxshi, sog'lom. Nib tomosha qilib yurdim. Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Mana bu otimiz o'tgan 20-yil dekabr oyida kelgan Qirg'iziston, lekin boqilmagan arig' edi. Boqilmagan arig' edi. Kelgan chop qo'yinlarda bir-bir anov qildik, qalinlarga sotib o'tib, qalinga bemalol kirib anov qilyap, sal ozg'in edi. Mana bu yil kuchga to'lib, mana to'liq boqib chiqildi mana chillada. Hozir mana bir 4 kunmi 5 kun bo'ldi. Qantarib mana hozir minib chiqyapti ularni. Otib chiqsa mana ko'kraklar har tomondan hamma joyi kelgan mana oyoqlar butun mana ko'rsangiz mumkin masalan. Ot unaqa kichkina ot emas, unaqa bir qalinga ham ishlaydi, oldiga ishlaydi. Xudo xolosa uyaltirmaydi bu ot. Otimiz mana shu ot.
Agar qiziquvchilar bo'lsa, mana Qulaldinus kanaliga murojaat qilsalar, men hozir shu otni telefon raqamlarimiz yozilgan pastga o'sha raqamlarga murojaat qilib, bemalol anketasini tanishtirishingiz mumkin. Mana shu otimiz, T tamg'asi ham bor. Tamg'asini ko'rsating. Tamg'asi bor, unaqa torpeda deb ism qo'ydik. Nom berilgan.